Assalomu alaykum doktor. 38 haftalik homila, kindigi 2 marta o'ralgan deyishdi. Qimirlashi ham ko'p. Buni tug'ruqqa ziyoni yo'qmi? O'zim tursam bo'ladimi? Kindik tizimchasini homila bo'yniga 2 marta o'ralishi bu kesir-kesir ko'rsatma emas. Tug'ruq paytida homilani bosh chiqqandan keyin agar mahkam bog'langan bo'lsa, o'rov mahkam bo'ladigan bo'lsa, homilani bosh chiqishi bilan buni ikkita rajimni qo'yib kesib tashlash ham mumkin. Bu tug'rug'ingizda turgan olib boradigan akushergindikologning mahoratiga, bilim darajasiga bog'liq. Homilani tez ko'p qimirlashga keladigan bo'lsak, homila muddatiga yaqinlashgan sari qimirlashining intensivligi, ko'pligi kamayib borish kerak. Sizda hozir tishingiz bo'yicha ko'p qimirlaydigan bo'lsa, kindik tizimchasini bachadon hamda tuxumdonlardan arteriyalarini doppler qildirsangiz foydadan holi bo'lmas edi. Agar dopplerda qonunlashib buzilish aniqlanadigan bo'lsa, unga qarab davo muolajalarini olasiz.